O'tkazilgan tezkor tadbir davomida Uychi tumanida yashovchi 1988-yilda tug'ilgan ayol Namangan shahar Davlatobod tumanida joylashgan binoning 2-qavatida massajxona niqobi ostida fohishalik bilan shug'ullanib kelayotganligi aniqlandi. E'tiborli jihati ushbu ayol avval ham ayni shu turdagi holat bilan bir necha bora ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Qilmishidan vaqtida xulosa qilmagani endi unga qimmatga tushadigan bo'ldi. Tezkor tadbirlar davomida Yangiqo'rg'on tumanida yashovchi 1990-yilda tug'ilgan ayol ham Namangan shahar Davlatobod tumanida fohishalik bilan shug'ullanib kelayotganligi aniqlandi va undan ashyoviy dalillar olindi. Ayni paytda yuqoridagi har ikki holat bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 190-moddasi asosida tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, axloqqa zid bo'lgan harakatlaringiz bilan o'zingiz va o'zgalar salomatligini xatarga qo'ymang. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan fohishaxona tashkil qilgan va qo'shmachilik faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan shaxslarga qarshi reyd tadbirlari barcha hududlarda davom ettirilmoqda.